qadrli muxlislar siz bu videoyimizda nima uchun chivinlar ayrim odamlarni boshqalarga nisbatan ko'proq chaqishadi degan savollarga javob olasiz ayrim insonlar xotirjam holatda tabiat qo'ynida dam olayotgan payt boshqalarni bir gala chivinlar talab ketishad xo'sh chivinlar nima uchun odamlarga nisbatan turlicha munosabatda bo'lishadi ayrim insonlar chivinlarning chaqishiga sabab deb qonishirin iborasini qo'llaydilar ammo ushbu fenomen borasidagi tadqiqotlarning ko'rsatishicha chivinlarning ma'lum bir odamlarga nisbatan ko'proq yopishishi shunchaki uydurma emas balki haqiqatdan ham mavjud tushunchadir libos rangi aniqlanishicha hasharotlar modaning ashaddiy ishqibozlari bo'lishadi va ma'lum bir rangdagi liboslarni ko'rganda uning yoniga o'qday uchib borishadi albatta bu hazil ammo chivinlar ko'proq to'q rangli libos kiygan insonlarning yoniga borishi rost harakatlar faol harakatda bo'lgan va chivinlarni qo'llari bilan haydashga urinayotgan insonlar ularni ko'proq jalb qilar ekanlar tana harorati ayrim hasharotlar insonga uning tana haroratiga qarab yaqinlashishadi hasharotlarning ta'sirchan tana a'zolari inson tanasi haroratining kichik o'zgarishlarini ham darrov payqaydi va issiqroq insonlarning yoniga uchib boradi shuning uchun ham homilador ayollar bu borada ehtiyotkor bo'lishlari shart sababi ularning tana haroratlari me'yordan yuqori bo'ladi karbonat angidrid gazi chivinlar ma'lum a'zolari bilan ellik metrli masofadan turib karbonat angidrid gazini ajrata oladi insonlar nafas chiqarish paytida aynan mana shu gaz bilan chivinlarni jalb qilishadi odamlar orasida tez va sekin nafas oladiganlar son mingta misol uchun homilador ayolning nafas chiqarishida boshqa insonlarga nisbatan yigirma bir foiz ko'proq karbonat angidrid gazi ajralib chiqadi bolalar nafasi gaz miqdori kam bo'lgani bois chivinlar ularning yonlariga kamdan kam hollarda kelishadi teri sifatlari chivinlarning xira pasha kabi yopishishlariga sakson besh foiz holatlarda teri sifatlari sabab bo'ladi hamisha oq libosda yursangiz ham sekin nafas olsangiz ham teringizdagi bezlardan sut va peshob kislotalari ko'proq ajralib chiqsa hasharotlar hujumiga tayyorlanavering